Men o'pich qo'ng'iziman. Uxlayotganingizda labingizdan tishlayman. Kasallik tashiyaman. Men olovli chumoliman. Bir vaqtning bo'zida yuzlab bo'lib talaymiz. Chaqishim olovdek kuydiradi. Men oq pashshaman. Barg tagida yashayman. Silkitganda oq bulut bo'lib uchamiz. Men iskab toparman. To'rlar orasidan o'tib ketaman. Chaqishim leishmanioz chaqirishi mumkin. Kirdim. Men mog'or qo'ng'iziman. Qayerda namlik va mog'or bo'g'ilsa, men o'sha yerdaman. Men falangaman. Zaharim yo'q, lekin juda qo'rqinchli ko'rinaman va tez yuguraman. Soyaga. Men uy chigirtkasiman. Faqat chir-chir qilmayman. Kiyim va pardalarni ham kemiraman. Men pashshaman. Axlatdan kelib ovqatingizga qusaman. Mikrob bombasi menman. Men qandalaman. Siz uxlaganda kelib qon. Men qalqondorman. O'simlikka yopishib olib, joyimdan qimirlamay shirasini ichaman. Men uzun oyoq chivinman. Odam chaqmayman, qon ichmayman. Meni o'ldirmang. Men qizilkanaman. Teringizga yopishsam, haftalab qichishadi. Men shilliqurtman. Sabzavotlaringizni teshik qilib tashlayman. Sekinman, lekin ochofatman. Men ildiz qurtiman. Gulingiz nega quriyotganini bilmayapsizmi? Men tuproq tagidaman. Men gilam qo'ng'iziman. Mening lichinkalarim eng qimmat kiyimlaringizni yeydi. Men mebel qo'ng'iziman. Qadimiy stul va stollaringizni ichidan yeb, kukun qilaman. Men tarakanman. 33 xil bakteriya tashiyman. Ovqatingizga E. coli va salmonella yuqtiraman. Men chumoliman. Bitta donani ko'rsam, mingta do'stimni chaqiraman. Oshxonangizni egallaymiz. Men kuyaman. Sevimli jun kiyimingizni teshik qilib tashlayman. Shkafingizda yashayman. Men meva pashshasiman. Chirigan mevada minglab tuxum qo'yaman. Juda tez ko'payaman. Men qirqoyoqman. Nam yerto'lada yuguraman. Tashqi ko'rinishimdan hamma qo'rqadi. Men bitman. Sochingizda yashab, qon ichaman. Osonlikcha ketmayman. Men sassiq qo'ng'izman. Menga tegsangiz badbo'y hid chiqaraman. Uyingizga kirib olaman. Men kanalizatsiya pashshasiman. Quvurlardagi loyda ko'payaman. Vannaxonangiz meniki. Men chayonman. Poyabzalingiz ichida isinib o'tiraman. Oyog'ingizni suqishingizni kutyapman. Men kurmakman. Guruchingizni ichidan yeb, tuxum qo'yaman. Palovingizni buzaman. Men gul pashshasiman. Tuvakdagi nam tuproqda ko'payaman. Yuzingizga uchib, asabingizni buzaman. Oh, yo'q. Men uzun oyoq o'rgimchakman. Butun uyni tartibsiz to'r bilan to'ldirib tashlayman. Men bo'ri o'rgimchakman. To'r to'qimayman, o'ljamni quvib yetaman. Juda tez yuguraman. Men chivin qurtiman. Suvda o'saman. Tez orada qonxo'r chivinga aylanaman. Men yog'och chumoliman. Uyingiz yog'ochlarni yemasdan ichini o'yib uy quraman. Ha? Men shirabitiman. Gullaringizni so'rib quritamiz. Biz minglab hujum qilamiz. Men zarang qandalasiman. Kuzda issiq izlab uyingizga bostirib kiraman. Va! Men mingoyoqman. Odamni chaqmayman, lekin ko'rinishimdan hamma qochadi. Ops! Men o'rgimchakman. Uyingiz burchagida to'rt o'qiyman. Chang va qo'rquv manbayiman. Men burgaman. Itingizni qonini ichib, gilamingizga tuxum qo'yaman. Juda qattiq chaqaman. Men quloq tesharman. Nam joylarni sevaman. Qisqichlarim bilan qo'rqitaman. Men Demadeksman. Kipriklaringiz ildizida yashayman. Yuzingizdagi yog' bilan oziqlanaman. Men qovoq ariyman. Oddiy ariydan 3 barobar kattaman. Yaqinlashsangiz ayamayman. Men xon qizi emasman. Men Osiyo qo'ng'iziman. Qishda uyingizga kirib, sassiq hid chiqaraman. Men dorxona qo'ng'iziman. Ziravorlaringizni, hatto achchiq qalampirni ham yeyman. Men kaptar kanasiman. Kaptarlar uchib ketgach, uyingizga kirib sizni chaqaman. Men shirabitiman. Gullaringizni so'rib, quritamiz. Biz minglab hujum qilamiz. Men Fir'avn chumoliman. Meni dorilasangiz, koloniyam ikkiga bo'linib ko'payadi. Men tuya chigirtkaman. Yer to'lada yashayman. Qo'rqsam ustingizga sakrayman. Men don kuyasiman. Shkafingizda uchib, yong'oq va mevalarga qurt tushiraman. Men qirsillama qo'ng'izman. Agar chalqancha tushsam, qirs etib havoga sakrayman. Men kitob bitiman. Nam kitoblar va devor qog'ozidagi mog'orni yeyman. Men tripsman. Gullaringiz g'unchasi ichiga yashirinib, sharbatini sug'uraman. Men o'rgimchak qo'ng'iziman. Hamma meni o'rgimchak deb o'ylaydi, lekin men dondan yeyman. Men sakrovchi o'rgimchakman. Men chaqmayman, pashshalarni tutaman. Men Men may qo'ng'iziman. Chiroqni ko'rsam, o'zimni boshqarolmay qolaman. Qo'rqmang. Men soxta chayonman. Dumim yo'q. Kitob bitlarini yeb sizga yordam beraman. To'xtang. Men qotil qandalman. Boshqa hasharotlarni ovlayman, lekin meni ushlasangiz yomon chaqaman. Men skadaman. 17 yil yer tagida yotib, endi chiqdim. Juda qattiq qichqiraman. Men chivinman. Qoningizni ichaman va virus tashiyman. Tunda qulog'ingiz ostida vizillayman. Men chang kanasiman. Yostig'ingizda yashayman va o'lik teringizni yeyman. Allergiya chaqiraman. Men termitman. Uyingiz yog'ochlarini ichidan yeyman. Bir kuni uyingiz qulab tushadi. Men gilam qo'ng'iziman. Gilamingiz va kiyimlaringizni sekin asta yeb bitiraman. Men kuyaning qurtiman. Un va guruchingiz ichida suzaman. Meni pishirib yemang. Men ariman. Asal arimasman, chaqsam shishib ketadi. Jahlim juda tez chiqadi. Men uy kuyasiman. Devoringizda osilib, chang va jun yig'aman. Uyingizni iflos ko'rsataman. Men namxush teshib chiqarmon. Vannangizda namlik bo'lsa, men o'sha yerdaman. Men go'sht pashshasiman. Ochiq qolgan go'shtga minglab lichinka tashlayman. Men transcription. Men ombor qo'ng'iziman. Quritilgan go'sht va pishloqlarni yeb bitiraman. Men dumaloqman. Juda kichkina va namlikda sakrayman. Tuprog'ingizda millionlabmiz. Men qora bevaman. Zaharim ilonniki kabi kuchli. Meni bezovta qilmang. Men zarang qandalasiman. Kuzda issiq izlab uyingizga bostirib kiraman. Vah! Men oq qurtman. Paxtaga o'xshayman, lekin o'simligingizni sekin o'ldiraman. Men o'rgimchak kanamiz. Barglaringizni to'r bilan o'rab, sarg'aytirib yuboramiz. Men qog'oz ariyman. Tupugimdan uy quraman. Uyamga yaqinlashsangiz chaqaman.